Siz burunqilarning qissasini anglab tex qanmadingiz. Har bir qissa bilan ularga bo'lgan qiziqishingiz teximi kuchayyotir shundaqqa. Vahiy bilan xabardor bo'lgan zotdan boshqa yana kimmi sizga bu qissalarni to'g'ri so'zlab bera oladi deysiz? Suyimlik payg'ambarimiz bugun sizga yangi bir qissani so'zlab berish uchun burunqi zamonga boshlab bordi. Bir kuni Bani Isroildan bo'lgan bir ayol o'g'lini emitayotganda atqa minib olgan hayvatlik bir kishi uning oldidan o'tdi. Bu vaqtda ayol: "Ey Rabbim, o'g'limni shu odamda qilgin" deydi. Bovoq emishdan to'xtab otliq ketayotgan u kishiga qarab: "Ey Rabbim, meni uningga o'xshatmagin" deydi va emishni davomlashtirdi. Rasululloh bu qissani ro'shan bir shaklda anlatib ko'z oldida jonlantirish uchun o'zining barmoqini sho'rab ko'rsatdi. Birdamdan keyin u yerdan tayoq yeb mengayotgan bir dedak o'tdi. Ayol: "Ey Rabbim, o'g'limni buningga o'xshatmagin" deb duo qildi. Bu vaqtda bovoq yana emishdan to'xtab: "Ey Rabbim, meni shuningga o'xshash qilgin" deydi. Ayol o'g'lidan nemishqa bundoq deydiganligini so'raydi. Bovoq: "U otliq kishi zolimlarning boshlamchisi. Bu dedakni bo'lsa o'g'irlik va zina bilan ayblab uryotidi. Amaliyotda bu dedak unda qilmagan" dedi. Ey hamshiram, vahiy orqali Qur'on hadislarda kelgan qissalar garchi qiziqarli bo'lsa-mu, u faqat huzurlanish uchun emas, balki ularning haqiqatan bo'lgan bir voqea ekanligiga ishonib, ibrat olish uchun so'zlangan. İbrahim alayhissalom haqiqatan o'tga tashlanib ko'ymagan. Musa alayhissalom hassasi bilan dengizni yerib o'ttirig'i kirgan. Yunus alayhissalom haqiqatan beliqning qornida turgan. Sulaymon alayhissalom bo'lsa insi jinlarga, qushlarga hukmronlik qilgan. Nuh alayhissalom haqiqatan tog'dek to'lqin kelib kemiga chiqib omon qolgan. Pichoq İsmoil alayhissalomni qat'iy kesmagan. Payg'ambar qissalari Qur'ondagi qissalarga o'xshash shaksiz vahiy. U maddalarning afsonalariga o'xshamaydi. Payg'ambaringiz sizga ajoyib hikoyalarni so'zlab berganida, uning rostligiga shaksiz ishoning. Chunki uningga ishonish vojibdir. Yuqorida so'zlab o'tgan bovoq haqiqatan bo'shikda turib so'zlagan. Xuddi Hazrati Isoni onasi ko'tarib kelganda so'zlagandek. Biz namoz va ro'zadan avval g'aybga ishonadigan bir ummat. Biz jannatga, do'zaxga, farishtalar va jinlarga, sirat ko'rikiga hamda payg'ambarlarning mo'jizalariga ishonamiz. Bularning hammasi biz ko'rib boqmagan g'ayb ishlar bo'lib, agar biz bularga ishonmasak, o'qigan namozimiz, tutgan ro'zamiz durust bo'lmaydi. Ey hamshiram, siz hargiz sirtqi ko'rinishga aldanmang. Alloh bilan qasamki, u bir aldamchidir. Narsalarni sirtqi ko'rinishiga qarab baholamang, chunki bu bir aqlsizlikdir. Agar siz Hazrati Abu Bakrning davrida ko'chalardan o'tayotgach, uni oddiy kiyimlar bilan yurib ketayotganligini va bolalarning uning orqasidan dada deb yugurib ketayotganligini ko'rsangiz, bu nima degan oddiy odam deb qalatdingiz. Amaliyotda u payg'ambarlardan qasla eng yaxshi inson edi. Rasulullohning do'sti va g'ardiki hamrohi. Dindan qaytganlarga nasihat qilib, Allohning dinini qo'g'daydigan bir kishi edi. Agar siz Hazrati Umar ibn Xattobni xalifalik davrida Madina ko'chalarida yamoq tushgan kiyimlar bilan yurayotganligini ko'rgan bo'lsangiz, "Ah, bechora kiygudek chiroyli kiyim topolmabdi-da" deb qalatdingiz. Amaliyotda u shayton ko'rsa qo'rqib qochadigan darajada jasur, ummatning ichidagi haq-nohaqni ayirg'uchi deb nom olgan odil, katta imperiyani mag'lub qilib, odillik bilan hukm surgan va shariatni tiklagan bir edi. Agar siz Abdullah ibn Mas'udni daraxtga chiqqan holatda ko'rgan bo'lsangiz, siz sahobalardek uning o'riq putlar qarab kulgan bo'lardingiz. Ammo Rasululloh uning ikki putining Uhud teg'idanmi eg'ir keldiganligini xabar bergan edi. Agar siz Masjid Nabaviyga kirgan bo'lsangiz, Huzayfa ibn Yaman va Abu Hurayrani Sufa ahli qatorida miskinlar orasida ko'ratdingiz. Amaliyotda Huzayfa ibn Yaman payg'ambar alayhisalomning sirdishi, Abu Hurayra bo'lsa eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahoba edi. Ey hamshiram, mashhur kishilarning hammasi havas qilishga arzimaydi. Abu Jahl boyligi bilan mag'rurlanib hayvatlik yashaydi, ammo u bu ummatning Fir'avni degan past nomni oldi. Namsiz odamlarning hammasi mansitmaslikka loyiq emas.
Biz ba'zi nomsiz qahramonlarga qarab, "Kashki bizmi shundoq bo'lsaqchu" deb qolamiz. Barra ibn Malik chochlari chovuq, to'pi bosgan kiyimlar bilan yuradigan, eshik oldidan qo'g'ilib, hech kim parvo qilmaydigan bir odam edi. Lekin u Allohga qasam qilib edi, Alloh uning qasamini qabul qildi. Alloh yo'lida erishmagan har bir mansab fitnadir. Alloh yo'lida sarf qilingan mol dunyodan boshqasi fitnadir. Alloh tarafidan hidoyat bilan berilmagan ilm fitnadir. Shuning uchun siz boshqalarga berilgan mol dunyoga qarab havas qilmang. Chunki bu o'tkinchi bir ma'no va kechiktirilgan azobdir xolos. Bu hikoyadagi chavandoz sirtin qaramoqqa haybatli ko'rinsimi, amaliyotda u bir zolim edi. Dedak bo'lsa, sirtin qaramoqqa gunohkor, bechora ko'rinadi. Amaliyotda u pok, Allohning suyimli bandasi edi. Ey hamshiram, shuning uchun baho va qimmat qarashlaringizda oxiratni o'lcham qiladigan oxiratning qizi bo'ling. Biz Allohga bir narsalarni tilab duo qilamiz. Ammo Alloh bizning duoyimizni ijobat qilib, tilagan narsamizni bermaydi. Buni bermaslikning sababini Alloh biladi, biz bilmaymiz. Agar Alloh bizga tilagan narsamizni bermagan bo'lsa, bu Allohning bizga qilgan marhamati. Biz ba'zi narsalarga erishishni bak orzu qilib, agar uningga erishamasam hayotim barbod bo'ladi deb o'ylaymiz. Uningdan keyin u narsani tilab Allohga duo qilamiz. Ammo Alloh duoyimizni ijobat qilmaydi. Kunlarning o'tishiga ergishib, agar tilagan narsamizga erishgan bo'lsak, hayotimizning barbod bo'lganligini his qildik. Biz insonlarning nazari cheklik, aql fikrimiz cheklik. Biz faqat oldimizni ma'lum yerga ko'ra olganligimiz uchun oldimizdagi hamma yo'lni shuningdek o'ylaymiz. Agar siz Xizr alayhisalom teshiyotgan kemidagilardan biri bo'lsangiz, biz kambag'al kishilar tursak, yeydigan rizqimiz yana kamlab ketsa qandoq bo'ladi deganingizda g'ayibning pardasi ochilib shuni ko'rsatib qo'ydiki, agar kemining tushki ochilmagan bo'lsa, kemi cho'kib ketgan bo'ladi. Agar siz Xizr alayhisalom o'ltirgan bolaning onasi bo'lgan bo'lsangiz, "Ey Rabbim, bu kichikgina bolaning nima gunohi bor? Uni nimishqa o'ltirdi?" deydingiz. Ammo keyin g'ayibning pardasi ochilib, haqiqat shu namoyon bo'ldiki, agar u bola o'ltirilmagan bo'lsa, siz diningizdan ayrilib qolgan bo'lardingiz. Ba'zida hayotimizni qiyinlashtirish orqali dinimizni saqlab qoladigan o zot bak ulug' zotdir. Chunki biz dinimizdan ayrilsak, butun dunyo bizga manfaat deb kelmaydi. Ey hamshiram, Alloh arzu qilganingizni bermasa, buni bir iltifot deb qabul qilib, qalbingizni rohat tuting. Haqiqatan Alloh taolo bizni biz o'ylab yetolmaydigan yo'llar orqali himoya qiladi. Solih kishilardan biri mundaq deydi: "Men Allohga duo qilib, bir narsa tilab qilgan duoyim ijobat bo'lmasa, bu narsadan mahrum qolgandagi xushalliqim erishgan vaqtdagi xushalliqimdan eshib ketadi. Chunki uningga erishish mening tanlashim. Uningdan meni mahrum qilish bo'lsa, Rabbimning tanlashi. Shuning uchun siz qo'lingizni egiz ko'tarib, Rabbingizdan xohlagan narsangizni tilang. Chunki Alloh bandasining uningga duo qilib bir narsa tilishini yaxshi ko'radi." Bir rivoyatda Alloh taolo Musa alayhisalomga bunday degan: "Ey Musa, mendan ulug'ingning yemini, kashingning boqichini va hatto xemiringning tuzini so'ragin. Agar duoyingiz ijobat bo'lsa, Allohga bir qitim hamd ayting. Agar duoyingiz ijobat bo'lmasa, 2 qitim hamd ayting. Chunki yaxshilikning hammasi mahrumligingizga mujassamlashgan." Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bunday deydi: "Agar g'aybning pardasi ochilgan bo'lsa edi, hech qanday inson Allohning uning uchun tanlagan taqdiridan boshqa taqdir tanlamaydi." Ey hamshiram, shuning uchun siz Allohdan yaxshilikni gumon qiling.